Guldiroz qarsaklaringiz bilan kechamizning qiroli va qirolichasini yor-yorlar sadolari ostida keng davramizga chorlab qolamiz azizlar. Boshida ro'mol qo'ri bor, yuzida iymon pig'i bor, eshigida toli bor, g'aribgina holi bor. Qabul aylang onajonisi, sizga salom yor yor. Qabul aylang onajonisi, sizga salom yor yor. Kelinoyimizning onajonisiga kelin salomlar muborak bo'lsin deb qolamiz azizlar. Oshdan chiqqan ilikdek, qosh ko'zlari oshdan chiqqan ilikdek, qosh ko'zlari tilikdek, kelin yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang xolajonlari, sizga salom yor yor. Ammasi-yu ammasi, ishning bitar hammasi. Kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang ammajonlari, sizga salom yor yor. Kastim shimlar yarashgan, kam ko'stiga qarashgan, kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang tog'ajonlari, bulajonlari, amakijonlari, sizga salom yor yor. Atlas ko'ylak kiyganlar, yugurib xizmat qilganlar, kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang mana shu davramizdagi kelinoyimizning yangajonlari, kuyovtiramizning yangajonlari, bulajonlari, sizga salom yor yor. Birga o'sib ulg'aygan kuyovtiramizning opajonisi bo'lgan, opajonisi uchun bitta kelin salomlar muborak bo'lsin deb qolamiz. Birga o'sib ulg'aygan kuyovtiramizni hamisha har yerda qo'llagan, qabul aylang opajonisi, sizga salom yor yor. Bir guldiroz qarsaklar bo'lsin azizlar opajonisi uchun. Sovg'alar muborak bo'lsin deb qolamiz. Kastim shimlar yarashgan, kam ko'stiga qarashgan, kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang barchangiz, sizga salom yor yor. Mana shu davramizda kuyovturalar tayyormi? Sochini qiyshiq qaragan, qizlar ko'rsa qaragan, kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang kuyov jo'ralar, sizga salom yor yor. Davramizda o'zlari, chiroyli ekan ko'zlari, kelin salom yor yor, sizga salom yor yor. Qabul aylang kelinoyimizning dugonajonlari, sizga salom yor yor. Endi esa kelinoyimiz kuyovtura tomonga qarab turasiz. Satin do'ppi xaridori, kelin poshshamizning xaridori. Qabul aylang kuyovtura, sizga salom yor yor. Kuyovturamiz uchun kelin salomlar muborak bo'lsin deb qolamiz azizlar. Bir guldiroz qarsaklar bo'lsin. Kuyovturamiz, iltimos qilamiz, kelinoyimizning oyisini ochib qo'ysalar. Kelin kuyovtur bugun sizning ismingiz. Yarashib turur bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin dilingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizlarning umringiz deya kelin kuyovlarimizni bal sozi, baxt soziga chorlab qolamiz azizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar. Bir guldiroz qarsakchalar insonning qo'lida dard ko'rmasin deb qolamiz. Bulut organizatsiya studiyasiga ham tashakkur deb qolamiz. Marhamat. Kelin-kuyovlar joylaringizga o'tirasizlar. Olam güzel o'zgacha bir fayz. Husnlar ko'ksida qalbi yerak, sizni qutlamoqlik bizga yurfaz. Azizlar, yaxshi kun, to'ylar muborak. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Bugungi visol kechamizga o'zlarining yaxshi niyatlari bilan qadamni ranjida qilgan baxtibor baxtiyor insonlar xush kelibsizlar deymiz. Qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin deb qolamiz. Mana bugun oqshom Turkmanqul akamiz hamda Aypari opamiz Ashirovlar hamda Payg'am akamiz Adolat opamiz Kamilovlar oilasida katta to'y-u katta tantana. Ushbu to'yning sababkorlari bo'lgan davramizning to'riga yarashgan kuyovturamiz Elmurodjon va uning yonlariga yarashgan kelinoyimiz Nilufarxonlarning baxtli visol kechasi. Biz ham bu ikki yoshga uzoq umr, baxtu saodat, olam baxtiyu dunyo taxtini tilab qolamiz. Hech qachon lablaringizdan kulgiyu, chehrangizdan tabassum arimasin. Baxtli xonadonning baxtli otasi-yu, baxtli onasi bo'lish sizlarga nasibi ro'z aylasin. Oila saltanat sarhadlariga qo'ygan qadamlaringiz qutlug' kelsin deb qolamiz. Sevib sevilib yashang, sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Albatta bugun to'y, bugun tantana. Yaxshi udum an'ana, To'y bahona do'stlarim, diydor ko'rishdik yana. Kelin kuyov 2 yosh, bir oy bir quyosh, xizmatidan charchamas do'sti yor qarindosh. Ular bo'lsin omon boshi, so'nmasin baxt quyoshi. Yaxshi niyat qilganning to'ydan chiqmasin boshi, to'ydan chiqmasin boshi deya to'yni ochib berish uchun so'z navbatini shu xonadonning ulug'laridan kuyovtiramizning Juma akasini davramizga chorlab qolamiz azizlar. Juma akasi keling davramizda bor bo'lsangiz. To'y kuni aytilgan tilaklar yaxshi. Munavvar qalbimiz quvonchga to'lsin. Bo'lgaysiz hayotning muazzam naqshi, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb keling Juma akasi davramizda bor bo'lsangiz. Kuttirmasdan keling. Assalomu alaykum Juma aka, xush kelibsiz deb qolamiz sizga. Assalomu alaykum. Tutmoqlar uyda katta Sog' bo'ling, salomat bo'ling Juma akasi, tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamiz. Bir guldiroz qarsak chalgan insonni qo'llari dard ko'rmasin deb qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deb keling kuyovlar o'tirishlaringiz mumkin. Hayotning ziynati sevib sevilish. Insonga atodan azaliy meros. Bu dunyoda hech kim o'tmasin yolg'iz. Tanholik hamisha yaratganga xos. Kimga nasib etsa gavsoli hayyor. Tangridan yaxshilik etgani uchun so'z. Bu dunyo o'tkinchi, bir g'alva bozor. Har kim jufti bilan bir o'ziga ko'z deb keling kuyovlar o'tirishlaringiz mumkin. O'tirib bilasizlar keling kuyovlar. Marhamat. Nurli yuzlaringiz g'amli ko'rmasin, kulgan ko'zlaringiz namli ko'rmasin, pok qalbingiz kamlik ko'rmasin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb navbatni azizlar san'atkorlarimizga beramiz. Bugun sizning xizmatlaringizda o'zining yoqimli ovozlari bilan xush ovoz onanda Modonli shahrimizda o'zining yoqimli ovozlari bilan xizmat ko'rsatgan Bepashka Allanazar bugun sizlarning xizmatingizda bo'ladilar azizlar. Hamda shu video kamerachilarimiz Leyla Production studiyasi hamda Focus Production studiyasi bugun sizlarning xizmatingizda bo'ladilar azizlar. Hamda shu do'monchikalarimiz Bulut Organizasyon studiyasi Xayrullo akamizga ham ishlaringizda omad yor bo'lsin deb navbatni azizlar san'atkorlarimizga beramiz. Inson sevgisi sarob bo'lmasin, armon o'tida kuyib yonmasin, qalb otsin-u ozor chekmasin, kuy navo hamisha baxtdan yaralsin deya azizlar navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Sozanda chol sozingni, hofiz jo'shib kuylasin, davrani kengroq oling, dilrabo qizlar-u shu yigitlar kuylasin deb navbatni Bepashkaga beramiz azizlar. Yosh doğmamız, yaşlı var olgan təzə təzə sizler üçün. Garip olup gam oyunda kalmışam. Bize çok çok alvardır sayadım. Garip olup gam oyunda kalmışam. Bize çok çok alvardır sayadım. Naraş olup bu yerlere gelmişem, gelmişem. Yandırdı canımı dili sayadım, sayadım. Yandırdı canımı dili sayadım, sayadım. Elvan seler bile seler çıkanlar, çıkanlar. Allah'ın çeşmesi böyle sayadım, sayadım. Allah'ın çeşmesi böyle sayadım, sayadım. O'sha qarisi nasib qilsa, to'ylarda bo'lsa kerakda. Ha, aka, kamrizda turganman. Sen qolma o'taydi, to'yingga bormaydi. Gaplashib qo'yaman, hayrat bilan o'zim. Sen qolma o'taydi, to'yingga bormaydi. Gaplashib qo'yaman, hayrat bilan o'zim. Hayrat bilan o'zim. Hayrat bilan o'zim. Eshit jonim. Unutmay deganimda jonim to'lmoy qoldim. Bilsem canım. Hey! shifo so'zlaringiz ona, mehr to'la so'zlaringiz ona, nurli nurli yozlaringiz ona, jonim ona, ona. Dardga shifo so'zlaringiz ona, mehr to'la ko'zlaringiz ona, nurli nurli yuzlaringiz ona, jonim ona. Qaysi makon sarvari, Feruza yo bo'lmasa-da, qaysi koni gavhari. Saxovatda bo'lib tur, sog'lig'ing manbai. O'zing solding qalbima, ketma ko'zimdan nari. Kimni sevar yor, san so'ylama ey. Mana bir bor bor, mana bir bor bor, mana bir bor bor bor, mana bir bor bor. Maşallah. Kıza bak, kıza bak, kıza bak. Yüzleri elma, sözleri nazik, lepleri kiraz. Anasının kızı şu. Bak, bak, ellere bak, elma canım yüzleri bak. Yak, yak, gelmedi yak, kaş gibi kızsın maşallah. Bak, bak, ellere bak, elma canım yüzleri bak. Yak, yak, gelmedi yak, kaş gibi kızsın maşallah. أحبك والله يا أنت حبيبي الله، أنا أحبك والله يا أنت حياتي الله، أنا أحبك والله أنت حبيبي الله، أنا أحبك والله أنت حياتي الله. يلا حبيبي يلا، يلا حبيبي يلا، يلا حبيبي يلا، أنا أحبك والله. Kaşları yaman, kız gülermen tamam tamam. Kaşları yaman, gel de oyna oyna. Yüreğim şu zaman, hakkı kıyna kıyna. Yüreğim şu zaman. Yallah habibi yallah, yallah habibi yallah, yallah habibi yallah yallah. Ana habbek vallah. Yallah habibi yallah yallah, yallah habibi yallah yallah, yallah habibi yallah yallah. Ana habbek vallah. Yürəgimni dilarkan, har insonning boshida shu bo'lar. Kızlar ottan yana, kızlar ottan. Uçuşalmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan. Dostum qachon uylanamiz, aylanamiz, o'rgilamiz. Uçuşalmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan. Dostum qachon uylanamiz, aylanamiz, o'rgilamiz, o'rgilib aylanamiz. So'z aytolmay jilmayib turaveramiz, uyalamiz, turaveramiz. She'rsiz biz qolamiz, biz qolamiz, uyalamiz, bu kechishda o'ylamaymiz. Aylanamiz, o'rgilamiz, uçuşolmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan. Dostum qachon uylanamiz, aylanamiz, o'rgilamiz, uçuşolmay qiynalamiz, o'ylarimiz yetib qolgan. Dostum qachon uylanamiz. Qashqadaryo, Surxondaryo tomondan mana qizlar gap otadi yomonda. Xorazmdan salom aytdim salomda, qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Qashqadaryo, Surxondaryo tomondan mana qizlar gap otadi yomonda. Xorazmdan salom aytdim salomda, qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Sakizda yoshim, qaqmadim bu qashi, o'zimga qarasam, to'g'ri o'sin sochi. 18da yoshim, qaqmadim bu qashi, ko'zimga qarasam, to'g'ri o'sin sochi. Qashqadaryo, Surxondaryo tomondan mana qizlar gap otadi yomonda. Xorazmdan salom aytdim salomda, qo'shiq aytib keldim sizlar tomonga. Qashqadaryo, Surxondaryo. yamana gelsin, Han yamana gelsin. Ananı at kimdi, oğlanı sat kimdi? Ananı at kimdi, oğlanı sat kimdi? Şuna dünyaya gelemin, şuna dünyaya gelemin. Çolaşık etken kimdi, çolaşık etken kimdi? Aman aman gelsin, han yamana gelsin. Aman aman gelsin, han yamana gelsin. Lale sen bir gülmedin. Sana verdim salamımı almadın. Ben de güldüm lale sen bir gülmedin. Yakma beni yakma lale aman gülüm. Yakma beni yakma lale aman gülüm. Adı yarim ateşim beni yanar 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 yanar. Gözü gözüme düşen bak beni yanar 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 yanar. Adı yarim ateşim beni yanar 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 yanar. Gözü gözüme düşen bak beni yanar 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 yanar. Jahanga bordim bir kecha, sog'inganim bir necha, yurakdan urdi shu ko'cha. Boshim ko'paygan bir necha kecha, qoshim qora, ko'zlarim qora, qalbimda ishqim mana qara, yoningda turgan mana qara, bir go'zal go'zal sana. G'ayra g'ayra dam badam, orim jonim san mana. G'ayra g'ayra dam badam, Şehzadonim san mana. G'ayra g'ayra dam badam, orim jonim san mana. G'ayra g'ayra dam badam, Şehzadonim san mana. Jahanga bordim bir kecha, qadam bosib astagina, yomon yotirmas uyquda, chekdim eshik astagina, yana ketib shu kecha, akang qo'yadi meni tonggacha, dilim yoraman o'ylar kechib, akang qo'yadi meni tonggacha. G'ayra g'ayra dam badam, orim jonim san mana. G'ayra g'ayra dam badam, Şehzadonim san mana. G'ayra g'ayra dam badam, orim jonim san mana. G'ayra g'ayra dam badam, Şehzadonim san mana. Seni kimler saralattı? Ayağına gel, aylarını sarasın. Sana, sana, sana. Masalar yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi yetarli. Kamchiliklar boshqa endi to'ychilikda to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar to'ydi, mehmon bo'ldik ko'pchilik. Yor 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 kestim shular to'ylaringdan ortgulli. Yor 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 to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shular to'ylaringdan ortgulli. Yor yor shular muborak. To'ylar qilgan o'zbegimdan ortgulli. Fayzi barakali bo'lsin uvali juvali. Qani sozimda xonimda qani sinday shuhridan o'ynab chal. Hey, hadi koshdi baxtushi hamma davra o'ynamagan. Yor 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 yoringdan orgulli. Kestim shular modli modli to'ylaringdan orgulli. Yor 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 to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor to'ylaringiz bo'lsin muborak. Shular modli modli to'ylaringdan orgulli. Yor yor modli kastim shular muborak. To'ylar qilgan o'zbegimdan orgulli. Kendi düşündüm anla. Зажигай, зажигай, кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Yanımda красотка, 90-60 походка, одна виски водка, танцуй со мной, со мной. Yanımda красотка, 90-60 походка, одна виски водка, кайфуй со мной, со мной. Кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Зажигай, зажигай, кайфуй, кайфуй, давай, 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 танцуй, танцуй, зажигай, зажигай. Sarı kalsın desene, sarı kalsın desene, sarı kalsın desene, yazık kalsın desene, kendimden yüreğimde olup kalsın desene. Yüreğimden geçeyim, kalbimden aş aş, bağımsız aydayım, başımda bas bas. Görülmesin hoşça gözlerimde yaş yaş, artık görülmen seni, özgürlüğün has has. Boshini jikir-jikir qo'ymaysan. Chehrang boshqacha kalla tushunmadim. To'g'risi nodonligimni bilmadim. Maqtollar ko'tan tog' yozdan bo'lganmisan? Chiroying boshqacha sen qiz oydanmisan? Maqtollar ko'tan tog' yozdan bo'lganmisan? Chiroying boshqacha sen qiz oydanmisan? Elmurodjon bilan Dilbarxonning bu sol kechasi yaxshi o'tib turibdi deganlar birga o'tirib qarsaklar bo'lsin azizlar. Eshitilmayapti azizlar. Sog' bo'lingizlar. Bugun baxt kechasi, visol kechasi. Ko'ngillar uchrashgan diyor kechasi, sevishgan qalblarning xumor kechasi. Qutlug' bo'lsin baxtlar, yangi nikohlar, qutlug' bo'lsin to'ylar, kelin kuyovlar. Orzuli dunyoda orzular qilib, sarob va armonni bir chetga surib, yuragingiz yayrab, labingiz kulib, yashang bu dunyoda eng baxtli bo'lib. To'y kuni keltirsin hammaga omad. Doim yuringlarsiz sog' salomat, uyingizni tark etmasin. Fayzu baraka, elimizda ko'paysin, to'y baraka. Allohim, Allohim bersin hammaga shodlik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz. Xiyonat qilmasin sevgan yoringiz, doim quvonch bo'lsin, qayg'u arisin, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarisin deb mana shu davramizda so'z navbati uchun kuyovturamizning Zulayho xolalarini davramizga chorlab qolamiz hamda kuyovturamizning azamat jezalarini davramizga chorlab qolamiz. Marhamat. Kelingizlar. Duo qilsa xolasi ko'payarmish xolasi. Kelingizlar. Zulayho xolasi bilan azamat jezalari davramizda bor bo'lsalaringiz. Kelingizlar. Og'ib jahon uchsin kamalak bilan, yer aylana qisish kapalak bilan, yashasang yasha hurfalak bilan, umr asli bir kun o'sha kun bugun deya azamat jezalari. Marhamat. Assalomu alaykum azamat jezalari. Kelibsizlar. Evli bilan kelinimiz baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa to'yda ham sog'-omon o'tkazaylik. Nima deyman? Baxtli bo'lsin, amma sizlarga ham kattakon rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shu azamat jezalarining shirin shakar tilaklari uchun bir guldiroz qarsaklar bo'lsin deb qolamizda. Mana shu davramizda Timur jezalarini davramizga chorlab qolamiz. Keling, Timur jezalari davramizda bor bo'lsalaringiz hamda Zulayho xolalari, kelingizlar kuyovtiramizning. Zulayho xolalari, kelingizlar davramizda bor bo'lsangiz, assalomu alaykum Timur jezalari. Assalomu alaykum. Sağ sağlıklı arkadaşlar, yurtumuzda hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'ling Timur jezalari, tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamiz. Azamat jezalari, tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamiz. Sizlarning ham ishlaringizda hamisha omad yor bo'lsin deb qolamiz. Mana shu davramizda Zulayho xolalari bormi davramizda? Keling. Zulayho xolalari davramizda bor bo'lsangiz, mikrofonimiz sizni kutib turmoqda. Keling. Kuyovtiramizning Zulayho xolalari. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomonga yo'roqlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlar baxtiga shu shohdan quvnab, hayotda har lahza omadingiz kulsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb mana shu davramizda Zulayho xolalari keling. Assalomu alaykum Zulayho xolalari, xush kelibsiz deymiz. Keling xolalari. Duo qilsa xolasi, ko'payarmish bolasi. Keling Zulayho opa. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz deymiz. Aziz mehmonlarimiz, inşallah. Sog' bo'ling Zulayho xonlar uchun bir guldiroz qarsaklar bo'lsin deymiz azizlar. Xolajonlarning shirin tilaklari uchun. Sog' bo'ling xolajonlari, tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamizda. Mana shu davramizda kuyov jo'ralari bor ekan, marhamat, kelinoyimizning dugonalari, guvohlari, kelingizlar. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas agar, vayronadur kashona ham. Do'sting bo'lsa, chin bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa, mehnatda ham rohatda, doim hamrohing bo'lsin deya kelingizlar do'stlar. Do'st bo'lish oson, uni saqlash qiyin. Uzmang do'stlik torini, bog'lash qiyin deb keling kuyov jo'ralar davramizda bor bo'lsalaringiz. Kuyovtiramizning jo'ralari, kelinoyimizning dugonalari, kelingizlar davramizda bor bo'lsalaringiz. Muborak ayyomning qidir tonginay, musaffo ranglarga to'lgan dovonliq, xushbo'y tabiatning yetti rangidan osmon gardishida qolgan borliq. Eng porloq orzularni tilayman sizga, eng shirin orzular tilayman sizga deya kelingizlar kuyov jo'ralar, kelinoyimizning dugonalari, kelingizlar kutirmasdan. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomonga yiroqlab, yaxshiga yo'llab, yaqinlar baxtiga shodon qo'llab, hayotda har narsa omadingiz kulsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb kelingizlar. Kuyov jo'ralar. Kelingizlar, kelinoyimiz dugonalari kuttirmasdan. Kelingizlar. Yok, onu istemiyor. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun akşam, illa akşam Nilufar kelinimizning baxt nikoh to'yi. Men ularga baxt ishlarga üstünden hamisha kunlaringiz to'lmasin-da. Nasib qilsa kelajakda hamisha ustunliklar istayman. Ashraf baxtli bo'l. Ashraf Elmurod, kelinlar, yoshlar baxtli boshqalar. Ashraf Elmurod, kelinimizga Nilufar, baxtli bo'linglar. Eng jamon kunlar shunday bo'lsin-da. Nasib qilsa Alloh taolo bo'lsin. Ashraf Gorka! Ashraf Gorka! Ashraf Elmurod, kelinimiz Nilufar, Ashraf nasib qilsa baxtli bo'linglar. O'sha kelin to'ylarda o'tiramiz, keyingi jarayonda to'ylarda o'tirib, qarab Ashraf Turkmanistonda, Ashraf Amatda, Sheriyatda, Ashraf Amatda biz yurakdan qutlaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, jo'ralarim. Eslamaydi dema, haqqim yodimdasan. Do'stimsan, qalbimdagi jonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymayman, doim yonimdasan. Do'stim deding dunyoni naqadar yolg'on. Do'st bo'lmaydi do'stlar sharob yoki janon. Qayda bo'lsa hamki bu hisobi omon. Mening do'stim, mening do'stim. Qo'rqma do'stim, bu dunyo kelar ketar. Yolg'onchida hamma yaxshi yomon o'tar. Halol yurgan do'stlarga tili yetar. Mening do'stim, mening do'stim. Sog' bo'ling, salomat bo'lingizlar deymizda. Mana shu davramizda to'y egalari tomonidan qo'yilgan sovg'alarimiz bor. Mana shu sovg'alarni yaxshi o'ylangan o'sha toshib qo'yamiz azizlar. Mana shu davramizda Layla singlimizni, Fatma, Roza, Viloyat hamda Azamat Tog'alarini, Ziyoda amalarini, Sherzod amaklarini, Ronaxon, Shohnozaxon, Suhrobjon Oltinoy, Masha, Rahim, Azamat, Rahmon, Zulfiyaxon singillarimizni davramizga chorlab qolamiz, marhamat. San'atkorlarning sozlari bilan kelingizlar. Leyla, Fatma, Roza, Hinoyat, Azamat, Ziyoda, Sherzod, Rona, Shohzoda, Masha, Rahim, Azamat, Rahmon, Zulfiya, kelingizlar. Cezalari ham davramizga kelsinlar. Azamat cezalari uchun to'y egalari tomonidan arzima sovg'alari bor. Marhamat, azamat cezalar davramizda bor bo'lsangiz keling. San'atkorlarning sozlari bilan azamat cezalari, marhamat. Endi esa kelin-kuyovlarimizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Kelin-kuyovlarimiz uchun shirindan shakar atirgan to'plari davramiz markaziga keltirilmoqda. Marhamat. Best Royal bugun saloni paxtaga yetirmisiz, lütfen. Aziz asrimizning aziz ovlari, aziz odamlardan so'raydi qadrini. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla bezamoq chog'idir umr daftari deya. Sochingizda rayhonlar esar, yuzingizning tatti bir olam, fasllarning kelincha qizi, siz bahorga o'xshaysiz opam. Gulga piyoz yuzlaringiz bor, quyosh yog'liq yuzlaringiz bor. Opajonim, siz bahor, siz bahor, siz bahorga o'xshaysiz opam. Shu opajonimiz uchun bir ko'proq qarsaklar bo'lsin deb qolamiz. Nikohlaring abadiy bo'lsin. Ilmurojjon topam. Marhamat, Gulbahor. Assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar. Mana ukajonim Elmurodjon bilan kelinimizni baxtli bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin, nasib qilsa 100 yashasin. Hammalaringizga ko'p-ko'p rahmat kelganlaringiz uchun. Sog' bo'ling Gulbahor amalari, tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sevgingizni yashirmang, jumlayu jahon bilsin. Ochsin ko'ngil qorini, muhabbat degan ism, egilmagan boshingiz, Elmurodjon deya egilsin. Axir ne bor dunyoda, yo'q mehridan ziyoda. Bugun baxt kechasi, visol kechasi, ko'ngillar uchrashgan diyor kechasi. Sevishgan qalblarning xumor kechasi. Qutlug' bo'lsin baxtlar, yangi nikohlar, qutlug' bo'lsin to'ylar, kelin-kuyovlar. Bir guldiroz qarsaklar bo'lsin azizlar shu kelin-kuyovlarimiz uchun. Eshitilmayapti azizlar, bir guldiroz qarsaklar bo'lsin. Sog' bo'lingizlar. Oilasida muqaddas dargoh, poklar qadam bosar ostonasiga, mening taqdirlarni bog'laydi nikoh. Umrin yozib poyu peshonasiga, qo'llariga taqilgan tilla uzuklardir. To'qir yashashning sirli muhridir. Dunyoni allalari oltin beshiklari, ota-ona va baxti mehridir. Ushbu so'zlar malikasiday umr kechirmoqda qiling ahd-paymon, boshlar uzra sochdi nurin quyosh oy. Sizga saroy bo'lsin yulduzli osmon. Mana shunaqangi yulduzli osmon ostida to'y berayotgan to'y sohibi sohibalariga yana bir marta to'ylar muborak deb qolamiz. Mana shu davramizda kelinoyimiz onalar bor ekan, Adolat opa, sizga kuyov muborak bo'lsin deb qolamiz. Jannat guli o'pirmoqdan poylardan, o'psam deyman Xudo bosgan joylardan, sizni duo qilib sira charchamagan, bir bor oqsam deyman duo soylaridan. Duolari ijobat ham ibodatdir, ota-onam men uchun bir omonatdir. Bizdek ikki yuzlarni ajib bosgan, shu kunlar ikki dilga qadam bosgan. Kelin-kuyovlar nikohlaringiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Oila saltanati qadariga qo'ygan qadamlaringiz ko'p-ko'p kelsin deb qolamiz. Sevib sevib yashang, sevgi muhabbat sizlarni hech qachon tark etmasin deb qolamiz. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni, Elmurodjon bilan Nigorxon kelinimizning sog'lig'i uchun. Baxt kunlariga cho'milib yashang, sevgi sharobiga cho'milib yashang. Qayg'uyu lekin hech qachon bilmay, hayotda hamisha sevib, sevilib yashang. Nikohlaringiz abadiy bo'lsin deb qolamiz. Sog' bo'lingizlar, azizlar, davramizni kengroq olamiz. Kelin-kuyovlarimiz atalgan baxt so'zi, baxt so'ziga kelin-kuyovlarimizni chorlab qolamiz. Marhamat. Birinchi vals kelin-kuyovlarimiz uchun. Sen Do'stlar uchun vals. Ortimga qaramay ketyapsan, men yo'q joylarga, uzoqlarga. Menga yashashni o'rgat, sen yo'q joylarda, yolg'onlarda, yolg'onlarda. Oh meni kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Oh meni kapalagim, dadi shamollarga uchma. Oh meni kapalagim, ohista ko'ngil kaftimda qo'yolmayman seni. Oh meni kapalagim, to'xtay ko'rma chaqmoqlarda, qolmagin guldagi barmoqlarda. Adashqim yomon qizg'onaman xato yaproqlardan, nozikkanam kapalagim. Oh meni kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Oh meni kapalagim, dala shamollarga uchma. Oh meni kapalagim, ohista ko'ngil kaftimda qo'yolmayman seni. Oh meni kapalagim. Sevgimiz kimlarning qo'lida, boshqalar yosh bolada yo'lida, taqdirimiz har bir so'zida, yashaymiz dunyodagi suvida. Mendan xafa xafa bo'lib ketma, yuragingdan zardalar qilib mendan kechma. Oson bo'lmaydi shu darddan qochib ketsang, qasam ichma, qasam ichma, o'z kelin kapalagim. Oh meni kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Oh meni kapalagim, daydi shamollarga uchma. Oh meni kapalagim, ohista ko'ngil kaftimda qo'yolmayman seni. Oh meni kapalagim. Uchun Uchashka Shappi. Uchashka Shappi. Shappi. Yeah! canım gülde, gelin tanışıp Твоя подружка, я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка, я сколько лет искал тебя, давай выходи за меня. Пусть за собой, но я приду. Если я не могу, если я песок и это белый заберу. Это песня со мной, танцуй со мной, танцуй со мной, потани свой, возьми рукой. Танцуй со мной, потани свой, возьми рукой. Танцуй со мной, потани свой, возьми рукой. Рисует ветер колосок. Я оставляюсь, я лечу. Без нее не могу. Если я без руки полны, эту песню заберу. Эту песню со мной, танцуй со мной, танцуй со мной, потани свой, возьми рукой. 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 Yolumuzdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yolumuzdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Balki sen ham, ishongaman, balki men ham. Almadi yor ikkimiz, bilmadi yor ikkimiz. O'z kuyganlar kuymaydi attak, ko'rsatarlar hiyla yurarak. Qachon bitar akil qalb yarang, qachon bitar akil qalb yarang. Yolg'izdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Yolg'izdan ketdi, ketdi, ketdi. Orzusiga yetdi, yetdi, yetdi. Qo'y yig'lama yurak, yurak, yurak. Unga shu edi kerak, kerak, kerak. Taşlarım hayalim aldı, gel bana kara, saçların kara, yaman çıraylısın, gözlerin kara. Sen canım aldın, onlara saldım, talan talan taşlarım hayalim aldı, gel bana kara, saçların kara, yaman çıraylısın, gözlerin kara. Adamın basıp bana bana, geldi yarıma tavana, çalmazsan önce gitarı, asana asana asana. Adamın basıp bana bana, geldi yarıma tavana, çalmazsan önce gitarı, asana asana asana. Canım. Sog'lik salomat bo'lingizlar. Mana shu davramizda Gulbahor ammasdan kelin-kuyovlarimiz uchun 100 lira 100 lira priz qo'yildi. Kelin-kuyovlarimiz davramizni tark etmangizlar. Sizlar uchun marhamat san'atkorlarning sozlari bilan. Marhamat kelin-kuyovlar. Mana shu davramizda kelinoyimizning Ramon akasi tomonidan 500 lira o'rtaga prezent qo'ydi. Mana shu prezni Gulbahor ammalariga, Jamshid ukalariga, Baxtiyor bo'lasiga, Aysulton xolalariga, Bahor xolalariga topshirib qo'yamiz. Marhamat, san'atkorlarning sozlari bilan. Kuyovturamizning Rahmon oshna tomonidan 200 lira o'rtaga prizga qo'yildi. Marhamat kelin-kuyovlar, mana shu prizni ham o'ynab olasizlar. Marhamat kelin-kuyovlar. Rahmon oshnasi tomonidan ham 200 lira qo'yildi. Mana shu davramizda endi esa to'yimizda nihoyasiga yetay deb qoldi. Ilmurodjon bilan Nilufar xonim baxtli bo'lsinlar. Allohdan esa uylaringizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, ishingizga omad, yaqinlaringizga quvonch, bir-birlaringizga esa ishonch ato etsin deb qolamiz. Mana shu xonadon ulug'laridan bittasiga duo berib qo'ysa azizlar. Xonadon ulug'laridan bittasiga duo berib qo'ysalar. Duo qiling, duo qiling. Har yaxshining baxti kulsin. Eshigida yaqinlari-yu, har yaxshining baxti kulsin. Chopgan maydonda, qora bulut bo'lmasin hech osmonida, hech kim yo'lini solmasin, shiddatini kesolmasin. Kamida topshaqti bo'lsin imkonida, toleyda yongan chiroq to'lib kelsin. Elmurodjon bilan Nilufar xonlarning yangi hayot osmonasi qutlu bo'lsin deb duo berish uchun shu xonadonning ulug'laridan kelingizlar. Keling, bir gurullatib duo berib qo'ying. Juma bobolari, Juma aka keling. Assalomu alaykum, uzoqdan jahonga mehmonlar. Mana to'yimizdan yopish arafasida turgan ekanmiz. Juma akam duo bermoqchi. Nilufar Elmurod, bizga qarab turibsizlarmi? Juman akam duo bermoqchi sizlarga. Mana diqqatlaringizni shunga bir jamlashdi. Havo. Nasib bo'lsa, nevara to'ylarida o'tirib, hozircha o'tirib, Aypar checham bilan Turmanli akamning nasib bo'lsa uyga borsa to'y deb borib, nevaralar chevarali bo'lsin. Shularning bo'lgan bachalariga nasib bo'lsa, shuni kimning o'g'li desa, shuni o'g'li deb, yani kim farq etmez, qizi o'g'li bo'lsin, nasib bo'lsa shuna baxtga quvonchilik, bola bilan nevara amaki, baxtli bo'l. Amin. Amin. Baraka, Juman akam endi nasib bo'lsa javob beradi. Uzoq bo'lsin, davlatlarimiz ziyod bo'lsin, qizlarimiz ko'p bo'lsin. Amin. Nima deymiz? Shuni qilsam, baxtli bo'linglar. Amin. Nasib bo'lsa nevara to'ylarda o'tiraylik. Amin. Baxtli bo'linglar. Juma akalari, Umurzoq akalari tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamiz. Mana shu Ashirovlar hamda Hamilovlar oilasiga esa hamisha to'y deb kelaylik, topganlari to'ylarga kelsin. Turqonqul akamizning ham, Aypar opamizning ham ikkalasiga ham kelin muborak deb qolamiz hamda Payg'am akamiz hamda Adolat opamizga ham kuyov muborak deb qolamiz. To'ylarda ko'rishma hammamizga nasib etsin deb endi esa eng so'ng bir juft qo'shiqqa hammamizni taklif qilamiz azizlar. Sog' bo'lingizlar. Yürekler sevgiden taşkanda, senin karışların yadıma düşer. Kıraç çıkıp hakkında, dağlarda kızıl güller açkanda, yürekler sevgiden taşkanda, senin karışların yadıma düşer. Kıraç çıkıp hakkında. Qizlar, uylanmagan yigitlar, qizlar kelin kuyovlarimizning orqasiga yotsalar, marhamat. Kelinlarimiz marhamat. Tayyormisizlar yigitlar, qizlar, marhamat. Vaqtimiz oz, marhamat keling. 1 2 3. 1 2 3. Kelinlarimiz hazırlaşıyor, teşekkürler. 1 2 3. Marhamat. Tez kunlarda mana shu yigitimizning to'yini ko'rish hammamizga nasib qilsin deb qolamiz. Marhamat, mana shu davramizdan, ya'ni ukamizning hamda azamat ukalarimiz uchun bitta Xorazm navolaridan bo'lsin bepajon sizning iltimoslaringiz. Tuyoqlari tosh kesar, qo'shqanoqli oringga, qamchi bosar polvonim, so'ngelar tulporingga. Tuyoqlari tosh kesar, qo'shqanoqli oringga, qamchi bosar polvonim, so'ngelar tulporingga. Ko'ngalini boshlagan go'daga zot otniya, batmona deb tashlagan bekomullar zotniya. Ko'ngalini boshlagan go'daga zot zotniya, batmona deb tashlagan bekomullar zotniya. Yürüyün.